Siz qaysi qon guruhli odamlarga qon bera olishingiz va qaysi qon guruhli odamlardan qon qabul qilishingizni bilasizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring, hozir shu haqida gaplashamiz. Agar siz birinchi qon guruhi, ya'ni saxiy qon guruhi bo'lsangiz, barcha qon guruhdagi odamlarga qon bera olasiz. Ya'ni birinchi qon guruhli odamlar bular universal donorlar hisoblanadi. Va faqatgina siz birinchi qon guruhdan qon qabul qilishingiz mumkin. Agar siz ikkinchi qon guruhi bo'lsangiz, siz ikkinchi va to'rtinchi qon guruhdagi odamlarga qon bera olasiz va birinchi va ikkinchi qon guruhli odamlardan qon qabul qila olasiz. Agar siz 3-qon guruhli bo'lsangiz, 3 va 4-qon guruhli odamlarga qon bera olasiz va 1 va 3-qon guruhli odamlardan qon qabul qila olasiz. Agar siz 4, ya'ni ziqna qon guruhi bo'ladigan bo'lsangiz, faqatgina 4-qon guruhga qon berasiz, lekin barcha qon guruhli odamlardan qon qabul qilishingiz mumkin. Agar ma'lumotlar sizga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va ko'proq mana shunday foydali ma'lumot olish uchun esa menga obuna bo'lishni unutmang.